Testoviy rejim. Qani? Chiqib ketadimi yo'qmi? Oldingi galgi videoda va'da berganimizdek, bugun ushbu qurilmani obzor qilamiz. Ushbu qurilmamiz ichida asosiy bitta nasosi va unga kerak bo'ladigan turli xil nasotkalardan iborat bo'ladi. Birinchi bo'lib ushbu qurilmamizni ishga tayyorlab olamiz. Hamda bu yerdagi datchik bilan bizga necha barlik bosim kerak bo'lsa, shungacha nasosni kachat qilib to'ldirib olamiz. Mana qurilmamizni kachat qilib oldik. Endi kerakli nasotkani tanlab o'rnatib, kerakli joyiga bosamiz. Va shu bilan muammo hal. Ushbu mahsulotimizning yana bir afzallik tarafi, ishlash juda ham noqulay bo'lgan joylarda o'zining powerlik nasotkalari bor, uni o'rnatib ushbu qurilmamizdan foydalanishingiz mumkin. Bu qurilma haqida ma'lumotlar olmoqchi bo'lsangiz, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroqqa chiqishingiz yoki Telegram kanaliga o'tib ushbu mahsulotning narxini bilishingiz mumkin. Klimat biz bilan yanada qulayroq.